ayol kişi kimi nikohida vafot etsa cennette o'sha bilan nima bo'ladi? Birga bo'ladi. Bir yigitga shunga o'xshash savol berib qoladi, endi bir kulgili narsa. Qora aka, qiyomatda bizga mana Alloh tarafidan hurlar aytilgan, hurlarga egador bo'lamiz. Ayollargachi, ayollar ham cennette kim bilan birga bo'ladi? Javob savol berib qoladi, javob berdiki shu o'zlarini erlari bilan inshaalloh birga bo'lishadi jannatda ham. Shunda haliga hayron bo'lib, qiyomatda ham, oxiratda ham jannatga kirganimda ham inshaalloh ayolim bilan yana birga bo'lamanmi? Dedi, "Hay, birga bo'lasiz." Shu o'lib ham ayolimdan qutulamas ekanman. Oxiratda ham jannatda ham birga bo'lsam, ayolimdan oxiratda ham qutulmas ekanman deb sal hazil olmiz. Endi bu hazil gap, to'g'ri, endi jiddiy olmaysizlar. Shunaqa dedim. Endi o'sha oxiratda ham o'lib ham qutulmaysiz, ayolingizdan xotirjam bo'ling deb sal mutoyaba qilganday bo'ldik.